Bugungi videoda oddiy reyslar qachon qo'yilyapti va qayerlarga va qaysi havo yo'llari orqali va albatta o'sha reys bilan O'zbekistonga qaytsak bo'ladimi? Aziz vatandoshlar, barcha savollaringizga bu video orqali javob olasiz. Faqat yagona iltimosim bu video boshqalarga yetib borishi uchun, boshqa vatandoshlarimiz ham bilishi uchun sizlardan savob ish qilishingizni iltimos qilaman. Ya'ni ushbu videoga bir dona like so'rab qolaman. Aziz vatandoshlar, kim uchundir oddiy bir bosish, kim uchundir bu katta yaxshilikdir. Kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin deb videoda boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz har doim aytganman Max Madiyev kanalidasiz. Aziz vatandoshlar, sizlarga eslatma. Bemalol erinmasan, erikmasan pastda obuna tugmasi bor. O'tib obuna bo'lishingizni eslatib qo'yaman. Sababi faqatgina dolzarb, faqatgina kerakli zo'r ma'lumotlar faqatgina shu kanaldadir. O'shaning uchun o'tinglar, erinmasdan bemalol obuna bo'linglar. Qo'rqmanglar. Undan tashqari aziz vatandoshlar, kommentariya qismi 7/24 soat ochiq. Bilaman, men ko'p gapiraman, bilaman, har xil video qilaman. Sababi YouTube video yaratish uchun. Undan O'zbekiston havo yo'llari qachon ochiladi? O'zbekiston chegarasi qachon ochiladi? Va faqatgina o'zbek havo yo'llari bilan O'zbekistonga boramizmi? Yoki Turkiya havo yo'llari 10-iyundan biletlar sotishni boshladi. O'sha yerdan bilet olib O'zbekistonga keta olamizmi degan xabarlar ko'payib ketdi oxirgi paytlarda va bilasizlar, har doim videolarda aytib boryapman, iloji boricha qo'limdan surishtirib bilib sizlarga taqdim etyapman. Bu haqida ham albatta to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman. Agar siz tushunmasangiz yoki to'liq ma'lumot ololmasangiz, Max Madiyev deb Instagramdan yozasiz, qo'shilib yozadi albatta. Va o'sha yerdan obuna bo'lgan holatda xabaringizni yo'llashingiz mumkin va obunadan chiqib ketib yana obuna bo'lib xabar yozsangiz, javob bermayman. Obunada qolishingiz kerak. Xo'p, birinchi o'rinda o'sha ko'pchilik aytayotgan xabar 10-iyunni, Nodirdagi N-dan boshlab Turk havo yo'llari, bilasizlar, O'zbekistonga qatnaydi ekan yoki O'zbekistonga biletlari chiqibdi uje, 10dan keyin O'zbekistonga bilet olsak bo'ladimi deganlar bor. Xo'p, aziz vatandoshlar, bu haqiqatdan sistemaga kirib tekshirsam, 10-dan keyin Turk havo yo'llariga, ya'ni Turk havo yo'llaridan O'zbekistonga biletlar sotuvda bor, haqiqatan mavjud ekan. Faqat bitta narsani eslatib o'taman. Bu 10dan oldin ham bu biletlar bo'lgan. Bu biletlar o'zi aslida o'tgan yilga yoki 1 yilga bilasizlar, sistemaga jadval qilinadi. O'zbek havo yo'llari, Turk havo yo'llari, xullas hamma yerga o'sha jadvaldan qolgan biletlar. Soxta emas yoki yolg'on emas, albatta bor. Faqat O'zbekistonga keta olmaysiz degani emas. Nimaga? Tashqi ishlar vazirligi, bundan tashqari prezidentimiz qaroriga ko'ra O'zbekiston chegaralari va O'zbekistondagi karantin yengillashtirish kun, undan tashqari O'zbekistonga o'zbek havo yo'llari, O'zbekistondan tashqariga chiqib ketish haqidagi imzo 1, ya'ni to'liqroq qilib aytadigan bo'lsam 30-iyundan imzolangan. Ya'niki karantin tugash kuni 30-iyundan. Qaysi ma'noda? Karantin tugash deganda polni karantin tugash degani emas. Chegaralar ochilishi o'sha 30-iyun, ya'niki 1-iyulli laylaydagi L-dan boshlanadi deyilgan. Endi bundan oldin boshqa havo yo'llardan bilet olsam yoki boshqa yo'l bilan chegaradan mashina orqali kirsam taksilarda bo'ladimi? Bo'lmaydi. Sababi xabarlar bo'lsa, O'zbekistonga karantin zonalari qurilgan va karantin zonalariga chet eldan olib kelinyapti, O'zbekistondan o'sha kasallik chiqqan yil chiqqan uylardan olib kelyapti insonlarni va bu karantin zonalariga chet eldan olib kelayotgan o'zbeklarni charter reys orqali olib kelyapti. Charter reys aynan o'sha tezroq, oldinroq olib kelish uchun qo'yilgan yo'lga. Bundan oldin yoki bundan keyin karantinga bora olmaysiz oddiy reys bilan. Yana eslatma qilib o'taman. Agar siz oddiy reysda o'sha iyulsidan keyin uchadigan bo'lsangiz, karantin zonalariga olib bormaydi. Karantinga emas, to'g'ridan-to'g'ri uyingizga ketasiz. Xo'p, bu narsa 100% haqiqatmi yoki 100% bu narsa imzolandi? Aziz vatandoshlar, bu narsa 100% emas, to'g'ri. Chunki ertaga nima bo'lishini siz ham men ham javob bera olmaymiz. Lekin 80-90% to'g'ri. Nimaga deydigan bo'lsangiz, keltirib beraman. Mart oyida Turkiya davlati o'sha karantinni yengillashtirish, ya'niki 1-iyundan
yengillashtirish qarori qo'yilgandi va bu narsa ko'p xabarlarda berilmadi. Lekin ming kasal ko'payishiga qaramasdan, ozayishiga qaramasdan ertadan, ya'ni dushanba kuni 1-iyundan uje yo'llar ochiladi. Magazin, restoran, barcha o'sha ko'ngil ochar maydonlari boshqalar ochiladi. U kasalligi ko'payib ketib oldi va yana uzatish kerak degan narsa qaralmadi. Va O'zbekistonda ham xuddi shu narsa amal qilinadi. Sababi faqatgina O'zbekiston chegarasini ochib qo'ymaydi, butun aloqalar tiklanadi. Chet eldan O'zbekistonga, O'zbekistondan chet davlatlarga faqatgina inson emas, boshqa o'sha import eksport uje yo'lga qo'yiladi. Bu narsa oldindan imzolan bo'ldi. Va bu narsani ham eslatib o'taman, bu kun hali beri belgilanmagan edi. O'zbekistonda karantinlar yopilgan edi va qachon ochilish kuni belgilanmagan edi. Belgilangan kun esa, adashmayotgan bo'lsam, aprelda oxiri, mayda boshida belgilandi, iyullasidan ochiladi. O'shaning uchun xavotir olmanglar, oldindan ketish imkonsiz. Yoki yana bitta narsa, boshqa yo'l, boshqa qing'ir yo'llar bilan kirish ham imkonsiz. Xavotir olmasdan bemalol o'zingizlarni kuningizni kutishingizni tavsiya qilaman. Endi Turk havo yo'lidan olasizmi, Rus havo yo'lidan, O'zbek havo yo'lidan olasizmi, qo'lingizdagi bileti kuymaysiz. Bu narsani ko'p aytganman, yana eslatib o'taman. Sababi qo'lingizdagi bilet albatta ofitsialni bilet va bu narsani o'zi ochiq aytadigan bo'lsam, bilet deb hisoblamaymiz. Bu o'zi bilet emas. Bu qo'lingizdagi o'sha qog'oz, kod, siz ketadigan kuningiz, siz ketadigan soatingizga olinadigan biletdan oldin bron qilinadigan kod, qog'oz sizni nomingizga olinadi. Bilet esa hamma biladi, aviakassalarda, aeroportda o'zida chamadonni berganingizda qo'lingizga beriladi, tiket deb o'sha bilet hisoblanadi. Bundan oldingi narsani bemalol xolisiz uzatasiz, xolisiz uchmasdan borib nechadir foizini olasiz pulingizni. Xuddi shunday holatlar bo'ladi. Demoqchi bo'lganim, bu oldin ham bo'lgan, biletingizni uzatish yoki ucha olmasangiz, faqat pulli bo'lgan. Endi karantin bo'lib qolgani uchun, koronavirus bo'lgani uchun davlat O'zbek havo yo'llari nafaqat O'zbek havo, butun havo yo'llar bepulga kunini almashtirib beradi. Sababi ularda zimmasi siz bilan meni emas. Xo'p, oldindan ketadiganlar, oldindan ketmoqchi bo'lganlar faqatgina charter reys orqali ketadi. Charter reys haqida hozir gapirmayman, sababi ko'p videolar qilganman, o'sha videolardan ko'rishingiz mumkin va charter reysda xohlagan odam keta olmaydi. Shuni ham eslataman. Oddiy reysni kutadigan bo'lsanglar, 1-iyuldan boshlab xudo xohlasa yo'lga qo'yiladi. Endi oddiy reysga bilet olsam bo'ladimi? Oddiy reysga uje ertadan biletlar sotilishni boshlaydi Turkiyadan ham. Lekin shaxsan o'zimni tavsiyam, hozircha qolmay turing. Avval haqiqatan yo'llar ochilsin, ko'zingiz bilan ko'ring, quloq bilan eshiting, keyin oling. Shu narsani tavsiya qilaman. Nimagaki aytdim, ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Va oldindan pul to'lab qo'yib va u narsani kutish eng yomoni bo'lsa kerak. Sababi ko'pchilik bilet olib, hozirgacha o'sha qo'lida turibdi. Nima qilishni bilmaydi. Zeroki har bitta videoyimizda eslatyapmiz, siz biletingizga kuymagansiz va kuymaysiz. O'shaning uchun aziz vatandoshlar, iloji boricha karantin tugashini kuchinglar tavsiya qilaman. Xudo xohlasa Turkiyada ertadan 1-iyundan o'sha karantinlar yengillashtiriladi. Bemalol magazin, restoranlar ishga tushadi. Bilet sotish shoxobchalari ham xuddi shunday ishga tushadi. Faqatgina 10-dan bo'ladimi, 20-dan bo'ladimi? O'zbekiston chegarasini ochmasdan turib keta olmaysiz. Turk havo yo'llari bilan ham aloqaga chiqdim. Turk havo yo'llari haqiqatan bu bilet sotyapti va bular ham chegara ochilishi haqida hali hech qanday ma'lumotga ega emas. Va Turk havo yo'llarining schedule deydi, o'sha jadvalini ko'rib chiqqanimda iyuldan O'zbekistonga qatnash aniqlangan. Undan oldin qatnash aniq emas. O'shaning uchun shoshilmang, o'zingizni stressga tiqmang. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev, tez orada ko'rishguncha. Xayrli ishdan oldin kattakon minnatdorchiligim, rahmatimni bildirmoqchiman, ya'niki obuna va like uchun. Aziz vatandoshlar, qo'rqmasdan, erinmasdan bu kanalga obuna bo'ling. Sababi faqatgina sizlarga va sizlar uchun ishlaydigan yagona kanallardan biri. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.